muqaddas oylar va mustajob duolar bandalariga zikr duo istig'for va tavba eshigini ochib qo'ygan allohga uning maqomiga yarasha hamdu sanolar bo'lsin ummatlariga zikr duo istig'for va tavbada namuna bo'lgan saidimiz va rasulimiz muhammad sollalohu alayhi vasallamga qiyomat kuniga qadar batamom va mukammal salovat va durudlar bo'lsin duo inson ehtiyojidan kelib chiqqan tilak ifodasi bo'lib u xoliq bilan banda o'rtasida ma'naviy ko'prik vazifasini o'taydi insoniyat tarixining barcha davrlarida duoga ehtiyoj sezib kelingan duo alloh nazdida qadrli ibodat bo'lishi qatorida insonni qiyinchilik vaqtida umid qilishga xursandchilik vaqtida shukur qilishga da'vat etadi shu sababli duo noumid insonning umid bulog'i xoliqqa yolvorish uni eslash zikr etish va undan yordam so'rash buyuk ibodat barcha orzu niyatlarning kalitidir duo bandaning allohdan umidvorligining eng go'zal ifodasidir u bandaga jannat yo'llarini ochuvchi ruhiga ozuqa beruvchi yaratganga bog'liqligini bildiruvchi go'zal ibodatdir u mo'min uchun falokatlarga qarshi kurashda eng kuchli quroldir duo bandani har tomonlama o'rab olgan nur allohga muhtojligini va uning azamati qarshisida ojizligini his ettiruvchi huzurdir duo allohga bog'lanish uning ilohiy rahmatidan umidvor bo'lishdir duo allohning huzurida bandaning sharafini oshiruvchi har ikki dunyoda yuzini yorug' qiluvchi ilohiy rahmat tomchilarini ko'ngil tuprog'iga to'kuvchi barokat urug'idir duo qilish bandani allohga muhtojligini bildirgani bois alloh nazdida sevimli ibodatlardan biridir shu sababli qur'oni karim va hadislarda insonlar duo qilishga da'vat qilingan inson o'zining alloh qarshisida ojizligini hamisha uning yordamiga muhtojligini his qilib hokisorona duo qilish maqsadga muvofiq o'zini allohga muhtoj deb bilmaganlar qattiq yanglishadilar chunki robbimiz qur'oni karimda parvardigoringiz menga duo qilinglar men sizlarga duolaringizni mustajob qilay dedi albatta menga ibodat qilishdan kibr qilgan kimsalar yaqinda tuban holatda jahannamga kirurlar g'ofur surasi oltmishinchi oyat allohning rahmatidan umidvor holda duo qilgan bandalari haqida parvardigorimiz darhaqiqat ular ya'ni mazkur payg'ambarlar yaxshi ishlarni qilishga shoshir va bizga rag'bat va qo'rquv bilan duo qilar edilar ular bizga itoat etuvchi edilar anbiyo surasi to'qsoninchi oyat menga iltijo qiluvchining duosini ijobat eturman deb marhamat qilgan baqara surasi bir yuz sakson oltinchi oyat anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo ibodatning mag'zidir deganlar bandaga yarashadigan ish o'zining ojiz allohning yordamiga muhtoj ekanini bilish va allohning marhamat eshigiga bosh urib uning marhamatidan umidvor bo'lish va qo'lini duoga ochishdir islom dinida duo qilgan inson duo qilmagan insonga nisbatan marhamatga loyiqroqdir duo faqatgina namozda yoxud diniy marosimlarda emas balki har yerda qilinishi mumkin duoning zamoni va makoni yo'qdir inson duoda allohdan turli ehtiyojlarni so'rashi bilan birga duosida so'ralishi kerak bo'lgan eng asosiy istak bu allohning roziligini topish uning muborak jamolini ko'rish baxtiga muyassar bo'lishdir ibn abu xotimdan rivoyat qilinadi bir arobiy ey rasululloh robbimiz bizga uzoqmi yoki ya yaqinmi yaqin bo'lsa munojat qilaylik uzoq bo'lsa nido etaylik dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sukut saqlab turib qoldilar shunda alloh taolo baqara surasidagi ushbu oyatni nozil qildi sizdan ey muhammad bandalarim mening haqimda so'rasalar men ularga yaqinman menga iltijo qiluvchining duosini ijobat eturman bas ular ham meni mening da'vatlarimni ijobat qabul etib menga iymon keltirsinlar shoyat shunda to'g'ri yo'lga tushib ketsalar baqara surasi bir yuz sakson oltinchi oyat yana robbimiz bu xususida qof surasining o'n oltinchi oyatida shunday marhamat qilgan va biz unga bo'yin tomirlaridan ham yaqinroqdirmiz duo haqida qur'oni karimda kelgan oyatlar robbingiz zorlanib va xufyona uo robbingizga rizolanib va xufyona duo qilingiz zotan u haddan oshuvchi kimsalarni yoqtirmaydi araf surasiesh ellik beshinchi oyat va u zotga azobidan qo'rqib rahmatidan umidvor bo'lgan holingizda ibodat qilingizlar arof surasi ellik oltinchi oyat bizning oyatlarimizga faqat qachon u oyatlar zikr qilinsa sajda qilgan hollarida yiqiladigan va kibr havo qilmagan hollarda ham hamdsano aytish bilan parvardigorlarni poklaydigan zotlargina iymon keltirurlar ularning yonboshlari o'rin joylaridan yiroq bo'lib ya'ni tunlarini ibodat bilan o'tkazishib oz uxlaydilar ular parvardigorlariga qo'rquv va umidvorlik bilan duo iltijo qilurlar sajda surasi o'n oltinchi oyat yoki noiloj odam duo qilgan vaqtida duosini ijobat qiladigan va undan yomonlik musibatni yo'q qiladigan hamda sizlarni yerning o'rinbosarlari qiladigan zotmi alloh bilan birga yana biror iloh bormi kamdan kam eslatma olursizlar namil surasi oltmish ikkinchi oyat parvardigoringiz menga duo qilinglar men sizlarga mustajob qilay dedi albatta menga ibodat qilishdan kibr qilgan kimsalar yaqinda tuban holatda jahannamga kirurlar g'ofur surasi oltmishhinchi oyat